Bunaqa remont ko'rmaganman, qaranglar, har xil qilib. 1, 2, 3, 4, 5, 6 xil, 7 xil. Bu akamiz nimani o'ylagan, tushunmayapman. Darvozaxon uchun mana shunaqa fasonda remont qildirib qo'yibdi deydiganlar uchun bu showroom bo'ladi, do'stlar. Hozir biz yangilik, tashqi fasad uchun yangilikka yetib kelganmiz, do'stlar. Bundan tashqari sokol xizmatiga nima qilishni o'ylayapsiz? Mana sizga, do'stlar. Sokoli ham narxi bir xil bo'ladi, devoringizga ham narxi bir xil bo'ladi. Tabiiy мрамор tosh bo'lganining hisobiga водосточный bo'ladi, yuvib ishlatsangiz bo'laveradi. Narxlari ham suv tekin narxlarda bo'ladi. 80 ming so'mdan 90 ming so'mgacha bo'ladi, do'stlar. Fasoniga qarab turib narxi o'zgarib ketaveradi. Qilinayotgan ishga 10 yil, 15 yil garantiya beraman deyapti, 3 yil servis xizmatini ham mutlaqo bepul deyaptilar. Agarda mana shu biznesni o'rganaman deydigan bo'lsangiz, o'rgatib ham qo'yaveraman deyaptilar. Bir oyiga 50 million so'mgacha sof daromad topsangiz bo'ladi. Xuddi shu narsani mahsulotni ishlab chiqaradigan bo'lsangiz, 10 million, 15 million, 50 million so'mgacha zakazga qarab turib sof daromad topsangiz bo'ladi. Kimgadir shunaqangi tashqi fasad kerak bo'ladigan bo'lsa, video pastga nomer qo'yaman, aloqaga chiqsangiz 80 ming so'mdan 90 ming so'mgacha установка si bilan qilib berishadi.